Kimdir o'ldiryapti. Uxlab ham turdim. Ana endi hop. Hop, hop, так, endi ovqatlar. Hop, ovqatni olib olay. Qilichni olib olaman va ketdim. Ana endi ovqatlanib olsam yaxshi bo'ladi. Ovqat ham kam qoldi. Bo'ldi. Ana endi hop. Yo. Bugun men opacha, menda qo'shni bor. Alo, qo'shni. Hey, turing qo'shni, hey. Ha? Uyg'oning. Qalaysiz qo'shni, yaxshi yotib turdingizmi? Yaxshi, rahmat. Ovqat yeysizmi? Yeyman. Mang. Mana, ana. Arzimaydi, xullas. Men bir ovqat Bugun ishimizni aniq qilishimiz kerak. Nima qilishimiz kerak? Pul topishimiz kerak. Mana pul ham qolmadi. Mana xullas, bugun men ishga boraman. Кирка sotib olish kerak. Pul oling, men ham boraman. Pul qancha? 5 ta zumrad. Bo'pti, ikkitasini berib turing. Hop, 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 hop. Bo'ldi. Berib turing. Ikkita ana sundugingizga ikkita solib bering. Olaman. Menda hozir yo'q ekan. Qolmadi. Boshqatdan solmasang berdimmi? Ha, bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Bo'ldi. Ketdik endi, кирка ham sotib olishim kerak. Hop, hop. Hop, endi qo'shni ketdik qo'shni. Hop. Qaysi tarafda edi endi anav? Кирка sotadigan, shaxtachi jitil, konchi jitilni uyi. Mana shu taraflarda edi menimcha. Shu uylar tarafda yuring qo'shni orqamdan. Shu taraflarda edi. Hop. Ha, mana topdim. Mana bu. Keling qo'shni, mana shu yerda sotib olasiz. Salom jitel. Salom. Bizga кирка kerak. Hop, кирка larimiz bitta zumrad. Beraman. Beramiz. Ikkiga bitta zumrad necha minut kovlashga edi? 3 minut. Ha, bo'ldi, unda beramiz. Ikki zumrad soldim. Bitta кирка va bo'ldi. Va endi ketdik. Ana u tarafda edi kon. Yo-may, oh, tushib ketdim. Hop, mana bu yerda yo-may, mana konni qaranglar. Yo-may, yo. Kelyapsizmi qo'shni? Ketaman. Keling. Kon вообще biz boy bo'lamiz qo'shni. Nega? Kon вообще. Вообще bu xazina. Kovlaymiz qo'shni, davay ketdik. Qo'shni. Hop. Shunaqa qilib oradan 3 minut o'tdi. Oradan 3 minut ham o'tdi hozir. Уже kech ham bo'lyapti menimcha. Kech ham bo'lyapti, quyosh botyapti. Hop, endi sekin chiqib olishimiz kerak. Hop. Opa, hop. Ketdik qo'shni, chiqib olamiz. Yomay suv. Kimim nam bo'lyapti. Hop. Hop. Endi bu yerda hop. 20 ta zumrad oldim. Endi bu 20 ta zumradni bir ishlatishimiz kerak, nimadir. Agar sotib olishimiz kerak. Ey, jitel bo'ldi, rahmat. Mana sizni кирка ng, mana senga va rahmat jitel bo'ldi, men ketdim. Va endi ketdik qo'shni. Xullas, ana endi kech bo'lyapti, ertaga ovga chiqaman men. Bir go'sht bo'sh kerak bor. Bugun chiqaylik. Kechqurun. Ha, bo'ldi, to'g'ri aytasiz, kechqurun chiqamiz. Bo'ldi, unda qo'shni tayyorlanib turing. Ana maxluqlar bo'ladi-yu. O'shalar chiqsa, qilich pilichingiz bormi? Bor. Tayyorlanib turing qo'shnilar. Hozir. Bo'ldi qo'shni, kech bo'lyapti, yuring. Men ketyapman o'sha uyga. Hozir. Alo. Qani? Qorningizni to'ydirib oling. Ovqat bormi? Olma bor ekan, yesam bo'ladimi? Yuring. Olma oldim. Hop. Bo'ldimi, ketdikmi? Men temir qilichimni olib oldim. Olga chiqishga. Yo'q-ma. Hop. Yo'q-ma, yo'q qo'shni. Qaydasiz? Orqangda. Ha, bo'ldi. Ekansiz, bo'ldi, ketdi. Ketdi, qayerda ekan? Sigir pigirlar bormikan bu yerda? Hop, короче, bu yerda sigir pigirlar yo'q shekilli. Jitil bor bu yerda, jitil. Yo'qmi, yo'q. Ha, qo'shni skelet. Orqangda skelet. Oy, ilonni kuchli ekan. Yo'qmi, yo'q. Yo'qmi, zombicha. Qo'shni yordam bering. Ha. Nima bo'ldi? Go'shti menga tushib qoldi. Yemang, zombiga aylantiradigan go'sht. Yo'q, jitil, nimaga uxlamading? Kechku. Ha, yuribman oddiy. Basharangga seni. Kir uyingga, zombilar o'ldirib ketadi. Hop, bo'pti endi. Hop, endi. Sigir pigir oddiy bitta ov qilmoqchi edim. Bitta maxluqlar bilan jang qilishga ham to'g'ri kelyapti. Sigir topish kerak, sigir. Men jo'ja topdim. Ha, oling. Tovuq go'shidan KFC qilib yeymiz. KFC qilib yeymiz. O, uni yerda nimadir ko'rinadi. Mana bu ko'mirlar bor ekan. Olib oling ko'mir. Uyni isitadi. Keyin pishirishga yordam beradi. Ertaga tovuq go'shidan KFC qilamiz. Lekin juda ham qornim ochib ketdi, to'g'risini aytaman. Bu og'ir bo'lyapti boru. Hop. Tak. Yo! Bitta jonim o'lib qoldi. Bu prosta hazil bo'ldi va videoni yana davom qilishdan, davomini olishdan yana ketdi. Hop, qo'shni yomon bo'ldi. Endi ovqatlanib yotaman. Ertaga KFC qilish kerak hali. Ishlar ko'p. Qishloqqa bayram qilib beramiz. Yaxshi, kerak. Yeb olaman. Bularni ham yeb olaman. Hop. Ularni yeb bo'ldi. Endi uxlaymiz. Qo'shni. Ay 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 ay, nima? Hop. Ketdi. Nima qilamiz? Yana ish qilamizmi? Agar o'zimizni Hop, men endi yana anu ishiga borib kelaman. Yana ko'proq zumrad topaman bugun. Hop. Cho'ta bittasi menga kecha nito gapirgandi mer bori. Men gap yoqmay qoldi. Mer. Yo jitel aylanib ketay yuzlaringdan, burunlaringdan. Xullas, men yana ishlashga keldim. Mana senga va nima sekin olaman ketgani. Ketdim ishlashga, bo'pti jitel. Pulning ikkalasini ham berdim. Qo'shni? Shaxtaga kirmaysizmi? Ketyapman. Kiring, pul oling. Hop, yaxshi. Ovqat ham olganim yaxshi bo'ldi. Mana endi mana bularni. Kundan kunga boy bo'lyapmiz, yo'q-ma-yo'q. Bunaqada men butun qishloqni sotib olaman. Qo'shnimni qilamiz, qishloqni boshqaramiz. Hop. Va oradan 3 minut. Xo'p, 3 minut ham tugadi. Ana endi sekin borib kelay jitildi yoniga. Kech ham уже bo'lyapti. Yo'q, qo'shnim ham kelyapti. Yaxshi. Yaxshi qo'shni, boravering, hozir boraman. Jitilga yana ozgincha pul to'lab kelay. Jitil aylanib ketay bu safar. 2 minutga 6 minutga to'layman, nima kerak bo'lsa. Bo'ldi, 6 minut ishlayman. Hop. Bo'ldi, unda ketdim men jitil. O, yo'may. Hop, ketdi unda. Hop, birodarlar deb so'raman va lekin bu qishloq menga uncha yoqmayapti. Men haydashmoqchimen, shunaqa gap chiqarishdi qo'shni, xullas. Qishloqdan unaqa gap tarqalibdi. Jeleza kerak emas man. Xullas, qishloqda mani biz ikkalamizni haydashmoqchimen. Короче, nima deyarda, bizani biz qandaydir qotillik amalga oshirdik, shunaqa gap chiqdi. To'g'ri. Shunaqa gap chiqdi, xullas gapdan gap chiqib, bizni shu qishloqdan haydamoqchi ekan. Shu qishloq menga uncha yoqmayapti. Bu qishloqda men bu qishloqda yashamasam, boshqalar ham yashamaydi bo'ldi. Ey, qo'shni. Xullas, men bu oradan 6 minut. Va nihoyat 6 minut o'tdi. 40, men 43da shunchasini kovlab ulgura olmadim, mayli. Men ularni kovlab olay, bo'ldi. Yaxshi. Endi sekingina mana bu yerdan chiqib, hop, maytdan chiqamiz. Bo'ldi, unda qo'shni ketdik endi. Yaxshi, jitilga endi kirkasini topshirib ketaman. Jitil, salom alaykum. Mana senga kirkang. Lekin men juda ham qornim ochdi. Yaxshi hamki ishdan oldin ovqatga olib olgandim. Yaxshi hamki ishni o'ylab ovqat olib olgandim. Ketdik qo'shni, endi nimadir qilaylik. Lekin bu davay qo'shni, menda bitta g'oya bor, plan. Nima? Короче, bu yoqqa yuring qo'shni. Короче, menda qo'shni xullas sirli joy bor-da. Unda короче atom bombalar bor. Sizlarchi bormi? Menda yo'q. Xullas menda shu atom bomba bor. Men xullas bu qishloqni portlatmoqchiman. Давайте qo'shilasizmi gapimga? Ha, qo'shilaman. Davay bo'lmasam men sizga bir ikkita sizlarga beraman-da, bu qishloq portlatamiz kechqurun. Bo'ldi, davay ketdik. Ana endi qo'shni bir tomondan hozir qilgan yaxshi. Kechqurunni kutib nima qilamiz? Jitillarga ko'rsataman men. Bu yerda kim kuchli, kimni haydash nima bo'lishini hozir ko'rsataman bu jitillarga. Sizda ham bir nimadirlar bormi? Unaqa narsa yo'q. Mayli. Hop. Narsalarni kiyib olay. Aslida men boyman, просто shunga narsalarim ko'p mani. Haqiqiy narsalarim mana. Ana endi bularni olib olaman. 3 tak sizga beraman xullas. Faqat yondiradigan bo'lishi kerak-da sizda ham. Qanaqa qilasiz uni? Ha, xullas. Bo'ldi, tayyormisiz qo'shni? Joyga solib qo'y. Hop, yonmay. Bularni o'rniga uni olaman. Ha, buni olaman. Va mana beraylikchi. Qo'shni mana atom bombalar. Judayam yomon bomba. Mana. Rahmat. Va mana. Bo'ldi, menda ham shunaqa 3 tak. Endi bo'ldi qo'shni. Tayyormisiz? Qishloqqa ani o'qib chiqing, siz portlatasiz, men ham qo'yib chiqaman. Siz portlatasiz. Зажигалка menda yo'q-ku. Men sizga beraman hozir. To'xtang, qanisiz? Зажигалка. Qani? Mana. Mana bu. Siz portlatasiz, men qo'yib chiqaman. Siz ham qo'yib chiqing. Biz o'zimizga endi o'zimizga kerak emas. To'g'ri. Menga farqi yo'q. Menga boqishlar yo'q bo'lib ketsa bo'ldi. Bizga qayda maqsad bo'ladi? Tak, tugi bilan yo'q tashlayman bu qishloqqa. Qishloq. Поворот bilan yo'q tashlayman. Qo'yib tashlayman. Sallamanlar. Hozir o'qimoqchiman. Qo'llaringga voy bo'ladi. To'g'rimi? Огород kuylaring bilan qo'shib qo'yib tashlayman. Давай, давай, давай. Qo'ying, qo'ying. Jital. Biz bilan xayrlash. Qancha jital. Hozir qancha jitilga ham xayr deb kelay. Bechora o'lib ketadigan bo'ldi. Lekin u ham meni orqamdan qayta ilchim qildi. Qancha jital. Umring bilan xayrlash. Qo'shni keling. Hozir. Mana seni uying. Va endi umring bilan xayrlashaver. Yo'q, nima qilyapsizlar? Biz seni o'ldirmoqchimiz. Sizni orqamiz rosa yomonlagansan. Endi bizga farqi yo'q. Biz o'lsak o'laysin, lekin bu qishloqni biz buzmasdan ketolmaymiz. Ko'tarmasdan ketolmaymiz. Bu qishloq tirik qoldirmoq o'zini men o'ylamayman to'g'risi. Qishloqni tashlash faqat. Yana bir stak bombam bor. Yana ko'proq qo'yaman. O'zim qochib ketamiz. O'zimiz uylarga ham qo'yib tashlayman. Bo'ldi. Qochib ketaylik, turing. To'xtang, portlatmay turing. Mana qo'yib olay. Ko'ryapmanmi? Uyning orqasiga. Xo'p. Xo'p, ana endi qo'shni oxirgi tinchlanib. O'zim. To'xtang mana. Mana qo'shnim keyin. O't qochib keyin qochamay qolamiz. Sizdan keyin orqangizga. Qani, bo'ldi. Yoqing. Xayr qishloq. Ha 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 ha. Va shundan keyin videorolik yoqqan bo'lsa albatta like knopkasini bosib tashlanglar obunachilarim. Bu video sizlarga yoqdimi yo'qmi? Xayrlashib qo'ying obajonim. Xayr hammaga like bosing albatta. Biz esa yana yo'limizni davom etamiz. Hammaga xayr.